Markaziy saylov komissiyasining navbatdagi majlisida saylov kodeksiga muvofiq parlament quyi palatasi saylovi yakunlari ko'rib chiqildi. Bir mandatli saylov okruglaridan saylangan 75 nafar hamda yagona saylov okrugidan partiya ro'yxati asosida saylangan 75 nafar jami 150 nafar deputatlar ro'yxatga olindi. Markaziy saylov komissiyasining avvalgi yig'ilishida siyosiy partiyalarni to'plagan ovoziga ko'ra ularga mandatlarni taqsimlash bo'yicha bayonnoma rasmiylashtirilgan edi. Bu safargi yig'ilishda esa mazkur bayonnoma asosida nomzodlarga yuborilgan xabarnomalar hamda 75 nafar saylangan nomzodning ro'yxati tasdiqlandi. 831 mingdan ziyod mana shu nogironlik bo'lgan saylovchilarni ro'yxatga olgan edi. O'zgalar parvarishiga muhtoj bo'lgan nogironligi bo'lgan 18 ming, deyarli 18 mingga yaqin fuqarolarga 16 mingdan ziyod volontyorlar biriktirilgan edi. Aynan shu saylovchilarning ovoz berishi haqidagi ma'lumotlar ham bugun e'lon qilindi. E'tibor qaratadigan bo'lsak, demak, nogironligi bo'lgan shaxslarning 84% dan ortig'i, o'zgalar parvarishiga muhtoj bo'lgan fuqarolarning 92% dan ortig'i mana shu uchastka saylov komissiyalari ijtimoiy xodimlar yordamida hududlarda, joylarda bevosita saylov uchastkasida kelishiga yordam berilganligini hamda ularning turgan joyda ovoz berishini tashkil qilish uchun barcha sharoitlar yaratilganligi bugun monitoring natijalari e'lon qilindi. Saylov natijalariga ko'ra parlament quyi palatasi tarkibi qariyb 60%ga yangilandi. Tadbirda qonunchilik palatasiga yangidan saylangan deputatlarning sifat tarkibi haqida ham batafsil ma'lumot berildi. Xususan, saylangan deputatlarning 38%ini xotin-qizlar tashkil etib, bu O'zbekiston tarixida eng yuqori ko'rsatkich bo'ldi. Deputatlarning 2 nafari 30 yoshgacha, 38.6% 30 yoshdan 45 yoshgacha, 46.6% 45 yoshdan 60 yoshgacha, 13.3% 60 yoshdan kattalarni tashkil etadi. Ularning 30% iqtisodchilar, 22% huquqshunoslar, 18.7% pedagoglar, 12% muhandislar, 9.3% tibbiyot sohasi vakillari va 8% esa madaniyat sohasi vakillari, tadbirkor va fermerlar tashkil etadi. Bu safargi deputatlik saylovida nogironligi bor shaxslarning ham deputat bo'lganligi e'tirofga molik, ya'ni 3 nafar deputatning nogironligi bor bo'lganligi, demak, jamiyatda nogironligi bor shaxslarning huquq va erkinliklari parlament darajasida yanada ham samaraliroq ifodalanishiga xizmat qiladi. Shu bilan birgalikda parlament sifat tarkibida turli xil millat va elat vakillarining ham ishtirok etayotganligi, qozoq, rus, turkman va boshqa koreys millat vakillarining ishtirok etayotganligi ham e'tiborga molikdir. Shuningdek, yakuniy hisob-kitoblarga ko'ra mahalliy kengashlar tarkibi 59.2%ga yangilandi. Yangi saylangan deputatlarning 32.6% xotin-qizlarni tashkil qildi. 138 nafar nogironligi bor shaxslar mahalliy kengashlar deputati etib saylandi. Shuningdek, majlisda deputatlarning guvohnomasi va ko'krak nishoni to'g'risidagi nizom ham tasdiqlandi.